Avvalambor assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan Instagram, YouTube obunachilarimiz, jigarlar, musofirda yurgan barcha vatandoshlarimiz, kimga to'y marosimlari uchun kamera, arka, moshina nima kerak bo'lsa, jigarlar, bizni raqamlarimizni shu yerga qo'yib o'tamiz, jigarlar, bemalol chiqib o'zimizdan batafsil ma'lumot olishlaringiz mumkin. Va bizni kuzatishda davom eting, jigarlar. Biz sizlar uchun xizmatdamiz. Yoshlar ayni hozir Moskvadan qaytadi. Nima kerak? To'ylar uchun kamera kerak, moshin kerak, arka, gullar kerak. Kimga agar shunaqa narsa kerak bo'lsa, bemalol bizni nomerlarimizni qo'yib o'tamiz. Bemalol chiqasizlar, murojaat qilib so'rashlaringiz mumkin. Albatta, biz sizlar uchun xizmatdamiz, jigarlar. Tezlashingizlar, dekabr oyiga ham inshaalloh sanoqli kunlar qolyapti. Tezlashib joylaringizni zakaz qilib band qilishlaringiz mumkin, jigarlar. Чётки lab to'ylaringizni o'tkazib beramiz. Professional montaj bo'ladi, professional съёмка lar bo'ladi. Hammasi чётки bo'ladi, ajoyib tarzda o'tkazamiz, jigarlar. Mana shu yerga og'zaki nomerlarimizni qo'yamiz. 557 00 91 98, shu nomerlarga telefon qilasizlar, yana qaytarib o'taman. 557 00 91 98, shu nomerlarga telefon qilsangizlar, jigarlar, bemalol o'zimga tushasizlar. Прямой ham bor. Прямой ham shu nomerim ishlaydi. WhatsApp'imiz ham bor shu nomerda. Bemalol chiqib murojaat qilib batafsil ma'lumot o'zimdan shaxsan olishlaringiz mumkin. Jonlaringiz omon bo'lsin. Va musofirda bizni kuzatib boradigan obunachilarimiz, Alloh subhanahu taolo asrasin deymiz. Ko'rishguncha, jigarlar. Jonlaringiz omon bo'lsin.